هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Al-An'am tefsiri 108. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktinlağa İbn Kathir rahimuhullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi El-An'am suresinin 108. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Ba'de euzubillahimineşşeytanirracim. Müşriklarning Allah'ni koyup ibadet kıldığan butlarını tıllamanglar. Unda kılsanglar, ular bilmegenliklerden, haddiden eşip Allah'ni tıllaydı. Şuningdek, biz her ümmetke özlerinin amelini chiroyli ko'rsatdik. Ondan ularning qaytib boradigan joyi Allohning dargohidir. Allah ularning qilmishlarini ularga aytib berdi. Ya'ni yaxshiga mukofot berdi, yomonni jazolaydi. Müşriklarning Allah Taolani tillamaslığı uchun ularning ilohlarini tillashdan to'silganlik to'g'risida. Müşriklarning ilohlarini tillash amaliyotda foydali bo'lsa-mu, lekin uning müşriklarning mu'minlarning ilohi bo'lgan Allah Taolani tillashdan iborat cho'ng bir yomon oqibat kelib chiqadiganlik uchun Allah Taolo payg'ambar ve müminlerini müşriklarning ilahlarini tillashdan to'sdi. Bu ayet hakkında Ali ibn Abu Talha İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet qildi. Müşriklar ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya ki sen bizning ilahlarimizni tillashdan yaldıysan, ya ki biz senin Rabbini sökümüz dedi. Şunun bilen Allah Teala müminlerini müşriklarning ilahlarını tillashdan to'sib mundaq dedi. Müşriklarning ilahi, müşriklarning Allah'ni koyup ibadet kıladigan butlarını tillamanglar. Undaq qilsanglar, ular bilmegenliklerden haddidan eşip Allah'ni tillaydi. Abdurrazzaq Muayyer'den Qatade'nin mundaq deganligini rivayet qildi. Musulmonlar kafirlarning butlarini tillaydi. Şunun bilen kafirlar haddini bilmesden Allah Taolani tillashga başladı. Şunun bilen Allah Taala bu ayetni nazil qildi. Tövendiki hadisde bayan kılıngan işmi yaman akıbet kelip çıkışı mümkün bolgan işlerini kılmaslıkı buyurulgan işlerinin katarıdındır. Peygamber aleyhisselam özünün ata anasını tıldıgan kişiye lanet bolsun dedi. Sahabeler, ey Allah'ın peygamberi, bir kişi kandak mı özünün ata anasını tıldırsın deyişti. Peygamber aleyhisselam. Bir kişi birisinin atısını tıllaydı. O kişi mi bu kişinin atısını tıllaydı. Bir kişi başka birisinin anasını tıllaydı. O kişi mi bu kişinin anasını tıllaydı dedi. Shuningdek biz her ümmetke özlerinin amelini chiroyli ko'rsatdik. Ya'ni biz qavmga ularning butlarini yaxshi ko'rishni, uni qo'g'dishini va uning yordam berishini chiroyli ko'rsatganimizdek, gumrohlikda o'tgan har bir ummatga özlerinin şu gumrohligini chiroyli ko'rsatdik. Allah Taala xohishi va qilgan bu ishida özünün toluq delili ve katta hikmeti vardır. Ondan ulanın qaytib bardığan joyi Allah'ın dergahıdır.
Allah ularning qilmishlarini ularga aytib berdi. Ya'ni yaxshiga mukofot berdi, yomonni jazolaydi. Ya'ni Allah Taala ularning qilgan ishlaridan hisob olib, yaxshi ishiga mukofot, yomon ishiga jazo berdi. Agar ularga biror mo'jiza kelsa, uningga cho'qim ishindiganliklarini bildirib, Allohning nomi bilan qattiq qasam ichishdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mo'jizalar mening emas, Allohning dargohidagi ish degin. Ey mu'minlar, sizlar nimani bilsizlar, mo'jizalar kelsa, ular ehtimol uningga ishonmasliklari mumkin. Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burib etimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmaganidek yana ishonmaydi. Ularni gumrohliklarda tingirqab yurishga qo'yib etimiz. Mushriklarning mo'jiz talab qilganligi va ularning mo'jiz kelsa cho'qim iymon etimiz deb qasam berganligi to'g'risida. Agar ularga biror mo'jiza kelsa, uningga cho'qim ishindiganliklarini bildirib, Allohning nomi bilan qattiq qasam ichishdi. Allah Taala bu oyatda mushriklarning agar ularga biror mo'jiza kelsa, u mo'jizaga ishindiganliklarini bildirib, Allah Taalaning nomini tilga ilib, cho'nqir qasam ichganligidan xabar berdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mo'jizalar mening emas, Allohning dargohidagi ish degin. Ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sendan to'g'ri yo'lni tepish va u yo'ldan menish emas, balki qiyinlashtirish, kufrlik va tarsoqlik qilish yuzidan sendan mo'jiz talab qilgan osh kofirlarga bu mo'jizalar Alloh Taolanindir. Agar Alloh Taala xolisa, u mo'jizalarni sizlarga keltirdi. Xolisa keltirmaydi degin. Ey mu'minlar, sizlar nimani bilsizlar, mo'jizalar kelsa, ular ehtimol uningga ishonmasliklari mumkin. Bu oyatda xitob qilingan sizlar nimani bilsizlar degan so'zdan mushriklar ko'z tutilgan degan ko'z qarashlarmi bor. Mujohidmu shu ko'z qarashda bo'ldi. Undaqda bu oyatning ma'nosi tuvandikidek bo'ladi. Ey mushriklar, sizlar ichgan qasminglarda o'zinglarni rostchil deb bilamsizlar? Ya'ni mushriklar talab qilgan mo'jiza ularga kelsa-mu, ular uningga iymon etmaydi. Bu oyatda qilingan xitob mu'minlarga qartilgandir degan ko'z qarashim bor. Bundaq bo'lganda bu oyatning ma'nosi tuvandikidek bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar u mushriklarning iymon etishini umid qilib, mo'jiza kelishini orzu qilganda, mushriklarga mo'jiza kelganda ular cho'qim iymon etadi deb bilamsizlar? Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burib etimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek yana ishonmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mushriklar Alloh Taala tushirgan haqiqatni inkor qilgan edi. Ularning dillari bir narsa mustahkam turolmaydigan, hamma narsadan qaytariladigan bo'lib qoldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi. Biz ular bilan iymonning o'ttirisiga to'salg'i bo'lib turib olamiz. Xuddi biz dastlabdila ular bilan iymonning o'ttirisida to'salg'i bo'lib olib, ular iymon etmagandek, ularga barliq mo'jizalar kelgan taqdirdami, ular iymon etmaydi. Ikrima va Abdurrahman ibn Aslammu Mujohidga o'xshash fikrda bo'ldi. İbn Abu Talha İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh Taala bu yerda bandalarining nima deydiganligini, ularning og'izlaridan chiqishdan burun
ularning qandoq amallarni qilganligini ular qilishdan burun xabar berdi va mundoq dedi: Sana hammadan xabardor zotdek, ya'ni Allohdek aytib berolmaydi. Har qanday odam Allohning qoidida ketkizib qo'yganlarimga hasrat. Men Allohning shariatini va dinini masxir qilguvchilardan edim deb qolmaslik uchun yoki Allah meni hidoyat qilgan bo'lsa, hidoyat deb albatta taqvodorlar bo'ladim deb qolmaslik uchun yoki azobni ko'rgan chaqda kashki dunyoga qaytishimga bo'lsa edi, u chaqda Allohga ibodat qilib yaxshilardan bo'lar edim deb qolmaslik uchun Rabbiga bo'ysunsin. Ondan Allah Taala agar ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, ularning yanada to'g'ri yo'lning ustida bo'lmaydiganligidan xabar berib mundoq dedi: Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami, man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhisizki ular iymon etadi degan va'dasida yolg'onchilardir. Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan buruvitimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmaganidek yana ishonmaydi. Ya'ni ular dunyoga qaytarilsa, ular dunyodagi chaqda dastlabda biz ular bilan iymonning orliqida to'salg'i bo'layotganimizdek, ya'ni shundoq to'salg'i bo'laveramiz. Ularni gumrohliklarida tangirqab yurishga qo'yib etamiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas, Suddi, Mujahid, Abu Aliya, Rabi, Abu Malik va boshqalar ularni o'zlarining kufrliklarida tangirqab yurishga qo'yib etamiz deganlikdir dedi. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. Alloh Taala bu yerda biz o'zlariga cho'qim uning ishini deganligi haqida Alloh Taala nomini tilga ilib qasam ichgan shu kofirlarning tilaklarini o'rindab, Alloh Taala tarafidan payg'ambarlik vazifasi bilan avatilgan payg'ambarlarning rostchil ekanligini isbotlaydigan ular talab qilgan farishtalarni tushirsakmi, payg'ambarlar ilib kelgan dinning rostligidan xabar bergizish uchun o'liklarni so'zlatsakmi va hamma narsani ularning ko'z oldiga akilib bersakmi, toki Alloh Taala xohlagicha ularning iymon etmaydiganligidan xabar berib mundoq deydi: Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. La havla va la quvvata illa billah. Alloh Taala kofirlarning farishtalarni talab qilganligi haqida mundoq dedi: Yoki payg'ambarligingga guvohlik berib Allohni va farishtalarni oldimizga keltirgan. Ular bizga payg'ambarlarga berilgan mo'jiza berilmaguncha uningga hargiz ishonmaymiz deydi. Bizga muloqot bo'lishni umid qilmaydiganlar, ya'ni mushriklar, nemishqa bizga farishtalar tushirilmaydi yoki biz nemishqa Rabbimizni ko'rmaymiz deyishdi. Shubhisizki ular o'zlarini cho'ng tutdi va to'lim haddidan oshdi. Biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Mujahid bu oyatning ma'nosini har bir ummat mushriklarga oldiga kelib
Müşriklarning oldiga kelib, müşriklarga kelgan payg'ambarlarning rostligiga xabar bersa-mu, Alloh taolo xohlamaguncha ular iymon etmaydi deganlik bo'ladi dedi. Ya'ni hidoyat ato qilish Alloh taolaning ishidir. Hargizmi ularning ishi emasdir. Alloh taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi, xohlagan kishini ozdirdi. Alloh taolo xohlaganini qilguchidir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Alloh taolaning xohlaganini to'g'ri yo'lga boshlab, xohlaganini ozdirib etishi Alloh taolaning bilimlik, hikmatlik, tizginlab turg'uchi va hukmronlik qiluvchi zot bo'lganligi uchundir. Yuqoridagi oyatning ma'nosi bu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Shubhisizki Rabbingning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga bütün mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdimi, qattiq azobni ko'rmagicha iymon etmaydi. Shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Agar Rabbing xohlasa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlarga dushmanlikni qilmaydi. Ular o'zlari tuzgan hiyla mikrlari bilan qo'yib bergan. Ularni o'zlari tuzgan hiyla mikrlari bilan qo'yib bergan. Alloh sana ularga qarshi yordam berdi. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Uningdan xursand bo'lsin va ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qildi. Hamma payg'ambarlarning dushmani bo'ladiganligi to'g'risida Alloh taolo bu yerda ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, xuddi sana qarshilik qiladigan, dushmanlik qiladigan va sana tarsoqlik qiladigan dushmanlarni qilganimizdek, sendan burun o'tgan har bir payg'ambarga dushmanlarni qildik. Shunlashqa dushmanlaringning bo'lishi seni g'amkin qilmasin deydi. Har bir payg'ambarning dushmani bo'lganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi. Sendan burun o'tgan payg'ambarlarmi inkor qilindi. Ular inkor qilinganligiga va o'zlariga yetgan aziyatlarga sabr qildi. Sana mushriklar tarafidan aytilgan so'zlar faqat ilgirki payg'ambarlarga qavmlar tarafidan aytilgan so'zlardir. Shubhisizki sening Rabbing mag'firat egisidir va qattiq azob egisidir. Shuningdek, ya'ni sana qavmingning mushriklaridan dushmanlarni qilgandek, har bir qavm payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildi. Bu vaqtda Varaqa ibn Nawfalning payg'ambar alayhissalomga mundaq deganligi rivoyat qilindi. Sen elib kelgan payg'ambarlik qandoqligi bir kishiga kelsa, u kishi dushmanlik bo'ladi. Ya'ni u kishining dushmanlari bo'ladi. Payg'ambarlarning dushmanlari inson va jinlarning shaytonlaridandir. Mayli insondan yoki jindan bo'lsin, yomonlik qilishda o'z jinsidagilardan eshib ketguchi shu jinsdagilarning shaytonlaridir. Yomonlik qilishda o'z jinsdagilardan eshib ketguchi shu jinsdagilarning shaytonlaridir. Payg'ambarlarga mush shaytonlar dushmanlik qiladi. Alloh taolo ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin va ularga la'nat qilsin. Abdurrazzaq Muammardan Qatodaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlardanmi, insonlardanmi shaytonlar bor bo'lib, ular bir-biriga vasvas qilishadi. Ular aldash uchun shirin so'zlar bilan bir-biriga vasvas qiladi. Ya'ni ular bir-biriga chiroyli so'zlarni o'gitadi. U so'zlarni anglaganlar uning haqiqatini bilmaganliklari uchun
o söz chiroyli anlanib, uning oldinib ketadi. Agar Rabbing xolisa, ular bu ishni, ya'ni payg'ambarlarga dushmanlikni qilmaydi. Ya'ni hamma payg'ambarlarga shaytonlardan dushmanning bo'lishi, Alloh taolaning o'rinlashtirishi, hukmi, xolishi va xohishi bilan bo'lgandir. Ularni o'zlari tuzgan hiyla mikrlari bilan qo'yib bergin. Allah sana ularga qarshi yordam berdi. Ya'ni sen ularning sana qilgan aziyatlaridan yuz o'rib, ularning sana qilgan dushmanliklari uchun o'zingni Alloh taolaga topshirgan. Chunki Alloh taolo sana yetarlikdir va ularga qarshi sana yordam berguchidir. Oxiratga iymon etmaydiganlarning dillari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Ya'ni oxiratga iymon etmagan kofirlarning dillari, aqllari va quloqlari ularning shirin so'zlariga moyil bo'lsin. Uningdan xursand bo'lsin. Suddi bu oyatning ma'nosi kofirlarning dillari uni yoqtirsin, xolisin deganlikdir dedi. Ya'ni shaytonning shu shirin vasvasalarini faqatla oxiratga iymon etmagan kishilarga qabul qiladi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Ey kofirlar, shubhisizki sizlar Alloh do'zaxga kirishni kutib etgan kishidan boshqa hech ahdini ozdira olmaysizlar. Shubhisizki sizlar Alloh do'zaxga kirishni kutib etgan kishidan boshqa hech ahdini ozdira olmaysizlar. Sizlar cho'qinayotgan butlarmu ozdira olmaydi. Yo'llari ba osmon bilan qasamki, payg'ambar haqida sizlarning so'zinglar haqiqatan xilma-xildir. Alloh taolaning ilmi azilisida hidoyatdan burib etilgan odam Qur'onga va Muhammad alayhissalomga iymon keltirishdan burib etiladi. Ular qilayotgan gunohlarni bularmi qilsin deb vasvas qildi. Alhamdulillah, Allah şükürler olsun. Yuqorida Al-An'am suresi tafsiridan 113-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.